Bugun hayotimizdagi eng muhim duo haqida gaplashamiz. Allohdan oilamiz uchun tinchlik va baraka so'raymiz. Ushbu duoda biz turmush o'rtog'imiz, farzandlarimiz va o'zimizni har jihatdan yaxshilanishimizni so'raymiz. Allohga bo'lgan yaqinligimiz orqali farzandlarimizni namoz o'quvchi, Qur'onni yod oluvchi va gunohlardan yiroq bo'lishiga umid qilamiz. Oilaviy baraka va muhabbat so'rab, doimo duoda bo'laylik. Alloh har bir duoingizni ijobat qilsin. Allohim bizni yaxshilagin va men uchun turmush o'rtog'imni yaxshilagin. Men uchun farzandlarimni yaxshilagin va ularni namozni barpo etuvchi hamda sening kitobing, Qur'on, niyot oluvchilardan qilgin, ey rahmlilarning eng rahmlisi.